Assalomu alaykum. Mana ismim Yulduz. O'zbekistondanman. 1 yil davomida bel og'rig'i va oyoq og'rig'i bor edi menda. Mana Sanjivanam Ayurveda hospitaliga kelib, 2 hafta davomida lechenie oldim. Hammasi yaxshi. Hozir o'zimni juda ham yengil his qilyapman. Bu yerda sharoitlari juda ham menga yoqdi. Soch, yuz muolajalari ham juda ham ajoyib. Ovqatlari ham yaxshi, sharoiti zo'r. Men bu yerdagi shifokorlarga va ishchi xodimlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat.